Mani постоянно qiynab keladigan bitta прям problema bor. Manga keladigan patsientlarni 99%i hammasini badani qurib ketgan, hammasiniki. Iltimos, увлажнять qilinglar. Bu bitta bizani organ, faqat yuz emas, bitta katta organ кожа. Uni увлажнять qilish kerak. Eng arzon metodi, реально zo'r krem bor, любой joydan, по моему, sotib olsa bo'ladi. И arzongina перчатка bor. Cho'milasizlar, yaxshilab eski terilarni перчатка da olib tashlaysizlar. И o'sha kremni artingandan keyin qurib, badan qurib ketishi kerak emas, сразу namligida surish kerak, ichiga yaxshi впитываться qiladi, четкий результат bo'ladi. Bir hafta shuni qilishsa и вообще u постоянно shuni qilishsa, havo issiq, suv yomon, klimat kir, kechir, bu badan ham bizanikiyu. Mana krem, oddiygina, lekin реально zo'r krem. Подростковый dan katta yoshlilarga ham cham bo'ladi. Qo'l, oyoq, badan, hamma joy qat qurib ketadi, hamma joy quriydi o'zi, hamma joyga surish kerak. Yuzga особый уход, yuzga to'g'ri kelmaydi u krem, а badanga suringlar, suringlar.